Bor hammasi hadoy kamchilik yo'q. Telefon qilasizlar 98 million so'mga berilmoqdi. Savdolashadigan joy bor yana. Nexia 2 15 ga 16 120 ming yurgan metangaz Lux konditsioner gidravlika super salon. 39 ga bermagan. 39 millionga sotmagan. 40 ga sotish mo'ljal necha? 43 bo'lsa sotasiz. Nexia 1 2007 yil 45 million so'ralyapti. Ko'rsa bo'ladi-ya? Tarjimaylar rahmat. Ko'ringlar bir old ishqi bozoriga. Endi savdosini qilasizlar bemalol aytishim. 2014 ga 15 Gentra mexanika 260 ming km probegda mashina. Kraskalar top toza. Ajdaniya nasiya pul yetmaganlarga kutib olish pul zarurroq. Naq bo'lsa yaxshi bo'ladi. Yoningiz kelishadigan joyi bor. Brizi 5 million. 100 dan past so'rayveramizmi? 100 dan sal oshish kerak. 100 ga ekan mo'ljalingiz aka. 100 bir sotasiz. Bermaganingizdan ayting. Bor 80 mi 90 bermaganingiz realingizni faqat. 96 qildi yo'q. 96 millionga sotmay turibsiz. 23 million. Assalomu alaykum akajon. Assalom. Vodiy taraqqiyot? Vodiy taraqqiyot mikromoliya tashkilotining reklamasi. Vodiy taraqqiyot banki mana yili past mashinalarni kredit qilish bilan shug'ullanadi. Bu qanaqa tashkilot? Yurtdoshlarimizga qanaqa yordam beradi shu haqida? Yurtdoshlarimizga ikki og'iz qisqagina tushuntirib qo'ying. Vodiy taraqqiyot mikromoliya tashkiloti avtomashinalarni garovga qo'ygan holatda mikroqarz, mikrokreditlar olsangiz bo'ladi. Xo'p. Avtomashina yil eski bo'lsa ham sotib olganingizdan keyin sizga 50% puli yetmasa 50%ni bizdan yetsangiz bo'ladi. Avtomashinaning tannarxini 50%gacha 1 yildan 4 yil muddatgacha mikroqarz, mikrokredit qilib beramiz. Xo'p, misol uchun men Nexia olmoqchiman. 50 million so'm bozorda baholandi. Yili necha eng past necha bo'lishi kerak? Eng past 2000-yil yildan yuqori bo'lishi kerak. 2000-yil yildan tepasi istalgan boshdan kredit berasizlar. Xo'p. Albatta. 2000-yil Nexia'ni olib bordim. 50 million baholangan bo'lsa, 25 million 25 milliongacha 30 million 2-3 soat davomida olsangiz bo'ladi. Demak, Vodiy taraqqiyot banki yili past mashinalarni yurtdoshlarimizga bank qilib bozordan xarid qilish uchun yordamga keladi. Albatta, shunday. Qanaqadir tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, nomerlarni qo'yib ketamiz ekranda. Mayli, qo'ying. Konsultatsiya bepulmi? Konsultatsiya bepulmi? Telefon qilib bog'lanib so'rashsa bo'ladi. Telefon qilsa, Vodiy taraqqiyot banki haqida to'liq ma'lumot uchun ekranda nomerlar. Bir ovoz bormi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, akalar, opalar. Qarshi mashina bozorida tashqarida dehqonlar ko'proq. Sezdingiz-a? Nexia qatoridamiz. Ikkita Nexia 1, Nexia 2 aralashtirib hammasini chiroyli qilib tushiraveramiz. Hozir kunda Nexia narxlari necha pul bo'lyapti? Arzonroq Nexia'lar necha pulga topsa bo'ladi deganlar uchun biz chiroyli qilib so'ramkalarni boshlaymiz. Ko'proq dehqonlardan ko'plar aytibdi, variant Vikupga olmoqchimiz. So'rang arzonroqdan deyapti. Maksimal harakat qilamiz. Laykni bosib qo'yasizlar. 15 sentyabr haftaning yakshanbi kuni chiroyli videorolikni boshlaymiz. Ko'plar so'rayapti, arzonroq mashinani qayerdan topsam bo'ladi deb. Obunachilarimiz uchun Telegram kanal ochganmiz. U yerda obunachilarimiz, masalan, kimdir uydan Nexia sotmoqchi, kimdir uydan pachka Gentra Cobalt sotmoqchi, bizga tashlab turibdi, biz qo'yib turamiz Telegramimizga. Ekranda QR kod chiqib turibdi. Televizorda ko'rayotgan bo'lsangiz ham, telefonda ko'rayotgan bo'lsangiz ham, boshqa birorta telefonni olingda, kamerasiga kirasiz, internetdan qo'shasiz. O'sha QR kod ustiga tutasiz, linkni topadi, Telegram kanalni sraz topadi. Ustiga bitta bosasiz, obuna bo'lib qoladi, sraz oson juda ham. Agar yo'q, obuna bo'la olmayman deganlar bo'lsa, unda ham opisaniya, kommentariyada Telegram kanal deb ko'p link turibdi. Ustiga bosib, obuna. Xo'p, nechinchi yil? 2015 ga 16 yil Nexia 2 probeg 2015 ga 16 Breeze 21 ming yurgan 1.6 Lux gidravlika konditsioner super salon. Ishlaydimi konditsionerlari? Ishlaydi. Metallari bor. Qayerdagi mashina aka? Qarshi. Qarshi. Tirichilik dehqon. O'zingizning mashinangiz? Motor, haydoy. Hammasi chotka. Ish yo'q, a? Sizningga chihol, ilolim, rezin bo'lgan hammasi. Eshiklar, legrovkalar chotki turibdi, zo'r. Kraska qanday aka? Top toza. Ha, bu odammi? Nexia 2 15 ga 16 120 ming yurgan metangaz Lux konditsioner gidravlika super salon. Necha deysiz? 85 deymiz, kelishamiz. 85 million so'm so'rayveramiz. Savdoni ayting, bermaganingizni. 78 bermadim. Sotmadingizmi 78? Naqda? Demak, narxlar yana qimirlangan, balandlashgan. Nomer berib qo'ying. 90
90'lik 976 976 1482 variant nasıl 1487 1487 oxiri nomeringiz. Faqat naqdga. Charchamang, bozoringiz bersin. Telefon qilinglar, savdolashadigan joy bor. Nasiya sotmayman, faqat naqdga deb aytmoqda. Nomer olib qo'yamiz, olib qo'ydik. Nexia 1. Kimlar ekan Nexia akalar? Bu reklama emas, Sof Savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. BAV M7 luxury avtomobilimizni sotib oling, biz sizga Jack M3ni qo'shib beramiz. BAV M7 avtomobilimizdan 40 dona qolgan, aynan shulardan birontasiga biz Jack M3 avtomobilimizni sovg'a tariqasida berib yuboramiz. Aynan shu omadli inson esa siz bo'lishingiz mumkin. Qolgan 39 ta odamga ham qimmatbaho sovg'alarimiz mavjud. Shoshiling, batafsil ma'lumot uchun esa quyidagi raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Nechta so'rayapsiz aka? 45 million. Ko'rsak bo'ladimi? Xo'p, 2004-yil Nexia 1 bilan davom etamiz. 2004 Sons gidravlika bez konditsioner propan gazi bilan. Yaxshimi motorlar? Motor zo'r. Moy yemaydimi? Kraska radnoy. Unaqa olsak, xarajat chiqib, korobka motorda shu yo'q, xudo xolasa. Tozami kraskalar yo sepilganmi? Bor kraskalari tekshiraveradi. Qayerdagi mashina? Dehqonobodda mashinasi mana. 442 ming akamizga respekt. Borib haydab kelganlar mashinani. Ochildimi? O'z hayda savdo olasa, yo'lda qoldirgan yo'q, ishi yo'q. Shumka bo'lgan ekan. Tojikistonda shumka. Nech bildingiz buni? 45 ming sotasiz, nechiga bermadingiz? 39 ga bermagan. 39 millionga sotmagansiz, 40 ga ham sotish mo'ljal necha? 43. 43 bo'lsa sotasiz, nomer berib qo'ying. 99. 99lik. 616 0297 39 ga bermadingiz 43 million so'm bo'lsa baraka bo'ladi. Qidiravering Qarshi mashina bozor chiroqchi yoki Sardorbek farqi yo'q. Rahmat. Charchamang akajon. Nechta so'ralyapti degan akalar? 45 so'raldi. Nechinchi yil? 2007. Nexia 1 2007 yil 45 million so'ralyapti. Ko'rsak bo'ladi-ya? Sons motor, gidravlika bez konditsioner. Salon prostoy super? Super. Super salon, metani bor. Kraska, nechi foiz? Asijet. Polnimi? Ha. Nima deysiz, oldi orqa suyaklarini? Tekshirsinmi? Tekshir, ko'rib olaverasizlar. Shipkalar, jihozlar bor. 267 ta turibdi tablo. Polni kraska. Metan. Nechiga bermadingiz? Endida bozor. Nechi dedingiz o'zi? 45 mi? 45. 40 ta pas so'rayveraylik-a, naqd puli. Bitadi-a. Qayerdagi mashina? Bozor. Bozor. O'zingiz mashinangiz sotib olasiz. Qarang, motor, hadovoy, korobka, nimadir ishi bormi, xarajati? Xarajati yo'q. Kamchilik yo'q. Nomer berib qo'ying. 95lik. 95lik. 433. 1403. 1403 variant nasiyaga. Bankga beramiz. Faqat bank, xullas sizga pul kerak. Charchamang, bozoringiz bersin. Telefon qilaverasizlar, savdo olishadigan joy bor. Mashina ko'p. 1.6. 1.6 avtomat. Nech pul so'rayapsiz akalar, 1.6 avtomat? 100. Pravig nechta bo'ldi? Yili? 13. Ko'ringlar, 13 1.6 avtomat 2013. 200 ming probeg bo'pti. Metan 4-chi pokoleniya. Kelishamiz
Motor, korobka, haydovchi kim haydaydi uni o'zi? Yaxshimi? Korobkalar o'tkaz qilib yo'lga qolib unaqa bo'lmaydimi? Kamchilik yo'q. Qayerdagi mashina? Kitob. Kraskasi nima deysiz? Shek? Butun. Shek butun. Rahmat. Shu tarafda 100 deyapti ekanlar. 13 16 200 ta yurgan. Kraska bor deyapti, ko'riladi. 100 so'ravrasiz. Nömer bereyli akele? 97'lik 380 55-88 Kırdı ki de maşına? Kitap da maşınası. Bu variant nasıl araylaştırsa kanakı buladı? Bantır mı şuna kadar? Nasıl geçe? Fakat iştir ya. Göylem dakimetleri? Çerçemeyle rahmat. Kuruylar bura oldu ışkı bozları ge. Şimdi sabı dostunu klasıyla benim oğlu aitken de kesotmaydı hiç kim ha. Nömer ap koydu. Nexia. Xo'p, Nexia 1 sotiladi. 2007-yil Sons konsener. Korobka zo'r, balonlar yaxshi, metan. Vikovga gaplashamiz. 2007-yil. Og'ajon, kraskasi qanday ekan? Assalomu alaykum. Kraskasi pastlar baribir. Kalinga shunaqa pastlar ya, eshik taylari zanglar. 2007-yil Nexia 1 variant ham chiqib qolar ekan. Metani bor. Mana ketaklari. Nexia 1 so'raganlarga 2007-yil. Sons Lux gidravlika konsener super salon 2007-yil. Shu zangbang. Tog'ajon unaqa yechilib, sepilib, alishib unaqa bo'lgan joyi yo'q, xudo xolasa. Qayerdagi mashina? Qarshini mashinasi. Vikup gaplashaveramiz. Qancha pul bor odam telefon qilsa variant bera olasiz. Qancha boshdan qancha pul bor odam bo'lsa variantga bera olasiz? 20 million. Naqdga nechta pul deyapsiz o'zi? Naqdga 62 deyman. Nechta qilishdi? O'ldimi, tanishlarmi, bozorimi bermaganingiz? Naqd pul. Xullas 20 million bilan variant ketadi. Nomer berib qo'ying iloji bo'lsa. Yozib ketaymi shuni yo. Xo'p. 90lik 894 1766 99'da 779 1766 Çerçemeye akacan bozarız versin. Bey kıcalat telefon kulu geplaşır orasılar. Nömer okuyuldu. Centra Ahmet kur orasılar. Neşme soruyamız başlık. Selamun aleyküm. 8500 Yeli Prabege. Yılı ki? 2015 mekanik ya. 480 tayyip. Ne ki? 480 dolar. Yani uzunu prabigi. Kraskalar kandı? Artık yapatılan kalin kalin. Fakat kalin kalin. Tek, tek, tek. Yok. Kırdı ki? Kırdı ki. Beşçini koraptı. Verme geniz. Savda olsun. Verilmedi. Kaç çeke? 98. 98 milyon somdu ya. 98 gibi verilmedi. Nömer bir ilacı bu ise? 90'lik. 4.88 4.72 Nasıl yedin mi deyiz variant ki? Nakt ki ya? Çerçemeyin. Yakşı mı? Motor, haması, hadi o. Kemçilik yok. Telefon klasılar 98 milyon sonra verilmaktı. Savda ulaştırdık yani joy bor yani. Nexia 1 Sons hidravlı gibi eskensin türüptü. Neçinci yıl? Salamun aleyküm arkadaşlar. Neçin tur? 97. yıl. Hop. Sons gidravlika bez konsener propan gazi bilan. Qanaqa kraskalari? Bir qator bo'lgan. Bor kraskada deymiz, tekshirasin, ko'rsin, puliga nisbatan ko'rib olaveradi. Asljet bo'lgan. Usti polni asljet. Qayerdagi mashina? Qamash. Qamashni mashinasi. Motor hadovoy, korobka. Korobka hammasi. Moyimaydi, kamchiligi yo'q korobkalar zo'r. Necha deysiz narxini? 35 million so'm kami bor. Ko'ringlar, Nexia 1. Kraska polni asljet. Motorla yaxshi deyilmoqda, ko'ringlar. Taqlab chiqilganda endi. Nechini ko'rdi boshlab bermaganingiz, realni? 32 ni ko'rgan. 30 million naqd desam foydasi yo'q, baba, bermaysiz. 32 tepasi. Nomer bering. 88. 88lik. 585. 1332. Charchamanglar akalar, bozorlaringiz bersin. Savdo qilasizlar. Qarshi mashin bozor yoki Sardorbek deb qidirsangiz, chiqaveradi, farqi yo'q.
Telefon qilinglar, savdolashadigan joy bor. Biz davom etib boraveramiz. Assalomu alaykum. Pul yengil. Sarchamasdan. Arzon jentra deb qo'yamiz, kim biz so'kmasin. Nechi pul o'zi? Sizni kanalda telbosi 94 million qilib beradi. 94 millionga jentra. Toza kraska. Yili probegi. 14-15. 14-ga 15. Nechta yurdi? 260 ming. 2014-ga 15 jentra mexanika 260 ming km probegda mashina. Kraskalar top toza. Metanlar bor. 4-chi pakalini metan. Gidravlika, konditsioner, abiz hamma narsasi bor ekan. Rahmat. Jentra. Ichki holati. Chexollarni chotkasidan poliklar tashab qo'yishgan. Qayerdagi mashina aka? Chiroqchidan bitadi, dokumentlar xudo xolasa. 14 mida? 14-15. 14 ga 15. Bitta hammasi bor. Bitta gaz. Kraskasi nima dedingiz? Toza kraska, pitnosi bor. Tekshiradi, suyagimda muammo yo'q. Xo'p, Gentra mexanika 2014 ga 15 yurgani? 2014 ga 15 260 ming yurgan kraskasi topdingiz. Mayda juda pitno bo'lishi mumkin, suyagida muammosi yo'q. 4-chi pakalini metan. Nechi pul deysiz? Oxir 94 qilib beraman. 94 taqalgan joy. Nechi pulga bermaysiz? Sanayman dedi. 93 ga bermak. O'zi oz qoldik, sotish kerak. 93 ga berilmayapti. 94 yana savdolash mumkindir balki. Nomer 88 dik 618 1011 1011 charchamang, o'zingiz bersin. Ajdaniya nasiya pul yetmaganlarga kutib olish. Pul zarurroq edi. Naq bo'lsa yaxshi bo'ladi. Ishtir sanaydi, aytadiki 10-15 kun. 1 oygacha bo'ladi. 1 oy ajdaniyasi bilan pullarni yig'ib beradi. Charchamang. Bunaqa har kuni ham bo'lavermaydi. 1 oygacha ajdaniyasi bilan telefon qilaverasizlar. Qarmang akajon. Chamasdan mashqni ham olaveraylik. O'rt koboltmi? Keling. Nechinchi yil? 2013. Nechta yurdi? 223 ming. Sal sotildi. Arzonmi bu ham? Bu sal. Mallar desam, bu toza mashinada, bu firigacha toza kirsin. Xo'p. 2013-yil. Nechta yurgan? 223 ming. Cobalt mexanika 2013 220 ming km probeg. Gidravlika, konditsioner, abiz, metan. 3 pakalini. 3-chi pakalini metan. Firigacha. Tekshirsin. 100% 3-chi pozitsiya, buni ham aytib qo'ying mana qarang. Monitorlari bilan emas, 3 pozitsiya. 3-chi pozitsiya. 13 220 ming probeg. Salon akkuratni. Bitta bola yangi. Metangaz 3-chi pakalini. 4 ta pachka bo'lgan 3-chi pakalini metan. Tagini ko'rtib ko'taringlar, ko'rsataylikinda. Germetikda turibdi. Qafas kela joyida. Kraska umuman sepilib yechilib, firigacha toza kraska. Bu firigacha. Tekshiraveradi. Tekshirilsa любой стойка. Qayerdagi hozir mashina? Kitob. Kitobni mashinasi. Dokumentlar joyida. General chiqura. Generalni ham beraveramiz, oldi sotdi ham beraveradi. Nechi pul deysiz, kelishtirib ayting. 5 million deymiz, kelishadigan joyi bor. 105 million. 100 dan past so'raveramizmi? 100 dan sal oshish kerak. 100 ga ekan mo'ljalingiz aka. 100 bir sotasiz. Bermaganingizdan ayting, bor 80 mi 90 bermaganingiz, realingizni faqat. 96 qildi yo'q. 96 millionga sotmay turibsiz. 96 tepa 100 dan past. Nomer 99 dik. 99 dik? 092. 95. Aha. 56. 95 56. Telefon qilasizlar, savdolashadigan joyi bor. Kobul so'raganlar. Top tozasidan so'raganlarga. Telefon qilinglar obunachilarimizga, bir qism yana skidkasi bor. Xo'p, nechinchi yil boshliq? 2022. Mexanika. Mexanika. Nechta yurdi? 83 ming. 2022-yil mexanika jentra 83 ming km probegda. Metan 4-chi pakalini chiroyli qilib taqilgan. Gidravlika, konditsioner, abiz bor. Kraska qanday aka? Kraska top toza. Qayerdagi mashina? Kosonning mashinasi, kraskasi top toza. Ishlari radno slino polikcha tashab qo'yilgan 4-chi pakalini gaz. 22 kuzov. Uyoqni ham tushiring. Rahmat. Ketdi, ketdi. Monitorni qo'yib qo'yibsiz. Nech so'rayapsiz aka? 148 million so'ralyapti. Kami bor? Ha, kelishtirib beramiz. Nechiga bermaz aka? 140 ga. Xullas, 140 millionga sotilmayapti mashina, qo'shsa ketadi. Bank farqi yo'q. Farqi yo'q.
Bu o'z bilan variantga kelsa qanaqa bo'ladi? Masalan, bank beramiz. Faqat naqd kerak-a. Nomeringiz? 99 dik. 166 6405. Charchamang akajon, bozoringiz bersin. Akalar. Qisqagina aralashib ketdim mashinani, chunki qism-qism tushirish iloji yo'q. Mashina juda ham ko'p, obunachilarimiz chaqirishadi, syomka qilmaslikda imkoni yo'q. Laykdan bosinglar, qo'ldan kelgancha harakatdamiz. Yaxshi kunlarda ko'rishamiz, deymiz. Yakunlab qo'yamiz. Rahmat amaga akalar.